E, Mirislom, Berkin, telefonimdan ovoz chiqmayapti. Sen IT akademiyada o'qiysan-ku, a? Qara. Mana. Mana. Yasha. Rahmat senga. Mirislom, internetni yoqib bergin. Sen dasturlashda o'qiysan-ku. Ma? Hozir. Mirislom bolam, Berkin. Samarqandlik do'stimdan menga pul o'tish kerak edi. Shuni ko'rgin qani, axir sen dasturchilikka o'qiysan-ku. Hop. Mana tushibdi. 250 ming. Rahmat senga. Omon bo'l. Dasturchi bo'l, zo'r dasturchi bo'l. Mirislom, Berki bolam, Labbay, dada. Sani mana shu dasturchilikda zo'r o'rganganing uchun senga sovg'am bor. Mana. Rahmat, dadajon. Iloyim hamisha o'qishlarda a'lochi bo'lgin. Allohu akbar. Rahmat, dadajon. Endi undan ham zo'r o'qiyman. Amin. Allohu akbar. Xo'sh.